Alaykum gruppadagilar. Mana kecha qurilgan ta'mirni chornavoy holatini ko'rsatdim. Bugun mana nasib etsa taxlar yo'qdek, mana dimoxodlari mana ko'rishlaringiz mumkin. Hozir tortishni ham ko'rsatib beramiz. Dimoxodlari. Mana tortishlari. Mana shu holat chornavoy qilingan holati. Mana bu yog'ini ham chornavoy olib, kafel teriladi. Biz chornavoy holatiga bitirib berdik. Kimga shunaqa zakazlar bo'lsa aytaverasizlar. Uzoqroqdan. Ana, yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar.